assalomu alaykum sizlar bilan kamina sanjarbek zokirov apparat obzor ap kanali bugun juda ham zo'r obzor ko'ramiz degan umiddamiz chunki ko'pchilik iltimos qilishadi va yozishadi kommentariyada o'sha narsalarni inobatga olingan holda bugun filtrlarni abzor qilamiz va pechatklarni ham abzor qilamiz ya'ni driverlarni yangisi kelgan o'shani ham ko'rib o'tamiz e, videoni boshlashdan oldin albatta bu tilamchilik emas shunchaki videomizni baholash sifatida like ni bosib qo'yasizlar va kanalimizda yangi bo'lsanglar подписатьсni bosib qo'a bo'ladi va biz videomizni boshlaymiz biz ketdik azizlar biz boshlaymiz albatta videomizni endi ko'rishni boshlagan bo'lsalar laykni bosib turasizlar bugun ko'pchilik so'rashgan o'sha obunachilarimiz so'rashgan o'sha filtrlar haqida ham ozgina video qilib ozgina to'xtalib o'ting deyishgan bu haqida ozgina narsa qilib o'tdik ko'pchilik tushunmaydi nima o'zi filtr qanaqa bo'ladi ko'rinishi qanaqa endi filtrlarni ikki xil varianti bo'ladi bittasi zavodskoy bittasi qo'lda yig'ilgani endi zavodda yig'ilgani o'sha zavodskoy dinamik кaрobкаlarni ichida keladi ular alohida sotiladi ham и чтоы кarоbкаni ichida ham bo'ladi o'sha фирменный короbkalar bor misol uchun o'sha jbl deymizmi dinacord deymizmi elektrovoy deymizmi o'shalarni ichida специально o'zlari uchun chiqarilib kelgan bo'ladi va endi o'sha biz ishlatadigan o'sha ko'pchilik ishlatadigan deylik xitoy kolonkalarga ham alohida qo'lda yig'iladigan filtrlar bo'ladi o'shu narsalarni bugun sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman va yana bitta narsani eslatib o'tmoqchi edim operator yoki ziz bo'lsangiz endigina o'sha apparat qo'yishni boshlamoqchi bo'lsangiz чтобы sizlarga juda judayam zo'r loyiha boshlaganmiz ya'ni sizga nimadir kerak bo'lsa yoki yangi bir narsani o'rganmoqchi bo'lsangiz yoki shu narsa haqida ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz siz uchun alohida платный ya'ni pulli xizmat ochdik pulli обзor qilib beramiz bu haqida batafsilroq telegramda yozsanglar bemalol xabarlashishimiz mumkin mana shu raqamlarga yozsanglar shtoбы bemalol narxlarini va qanaqa bo'lishlarini o'sha sizlarga aytib o'tardim va biz boshlaymiz bizda eng arzonidan boshlaylik chunki tepaga qarab ketishni yaxshi ko'raman mana bizda gbl uchun yoki o'sha o'n besh dyum uchun va aktiv yoki aktiv emas yana nima desa bo'ladi aktiv pultlar uchun mo'ljallangan bu narsa bizda turli xillari bor hozir to'rt xilini ko'rsatamiz sizlarga bu aktiv ya'ni shu dinacord ulasangiz misol uchun dinacordga buni bu bilan chiqsangiz bo'ladi yoki чтобы uh, коnesga ulab qo'ymaysiz chunki konet uh, boshqa narsa chunki koneц kuchi ko'proqroq bo'ladi uh, va ve... qiynalib qolish mumkin mana misol uchun dinakordtimizga ulab o'sha draver pishalkamizga ishlatsanglar bo'ladi va tuxumga ham ishlatsanglar bo'ladi universal qilsangiz bo'ladi mana juda judayam oson narsa qiyin emas bu yerda специальный yozilgan misol uchun kirish deb yozilgan misol uchun o'sha kolonkadan kalonkadan kelayotgan joyga kirish olaysiz buni pishalkaga прямz bo'ldi bu o'sha aktiv uh, dinakordlar uchun dinakord deymizmi yoki aktiv pultlar uchun mo'ljallangan deylik shu narsalar uchun mo'ljallangan narxi unaqa qimmat emas e, hamyammob desak ham bo'ladi hozirgi kunda o'sha ikki donasi deylik bir para ikki donasi ikki yuz oltmish ming so'm so'mda aytyapmiz bu narsani chunki o'zimizda yig'ilgan narsalar mana shu do'konlarda yig'ilgan narsalar e, soddagina shu aktiv narsalarga mo'ljallangan va davom etamiz mana ham ulasangiz bo'ladigan variantlari bor bizda ha aytgancha yana bitta narsani aytib o'tay buni kolonka средний kolonkaga ulasak bo'ladimi degan savolga aytmoqchiman bu bo'lmaydi lekin hozir keyingi variantlarimizda bor buni ulab bo'lmaydi lekin kolonkaga uladigan filtr bor sizlarga tavsiya qilgan bo'lardim mana bu sal boshqacharoq variant yani, bo'lgan mana ko'rsanglar bo'ladi Kondensatorlari adashmasam 4-4 mikrofon yozilgan va bu ikki mikrofarad ekan yani, olti bo'lar ekan endi men bularni to'liq sizlarga tushuntirib berolma nima xizmat qiladi boshqa чтобы buni olib ishlatsangizlar bo'ladi degan maqsadda ko'rsatmoqchiman bu narsalarni bu o'sha besh yuztalik draverimizmi yoki yetti yuz ellik drayverga ishlatsanglar bo'ladi bu narsalarni faqat drayver emas o'sha peshalka ishlatsangiz bo'ladi bu narsani narxi juda judayam hamyonbop hozirgi kunda uch yuz ming atrofida bor bu narsa bu ham ikki donasi bo'ladi bir dona bo'lmaydi ikki donasi uch yuz ming so'm min so'mdan uch yuz ming so'mdan boshlanadi va kattaroqrog'i bor bizda ya'ni yaxshirog'i deylik ikkita o'sha biz sizlarni tillar bilan g'altak desa bo'ladi o'zbekchasiga va admотка desak ham bo'ladi bu yerda mana ahamiyat bersanglar ikkita bor ya'ni buni средний kolonkaga ham ulasangiz bo'ladi mana bittasi osha pishalkaniki bittasi yozilgan bu yerda bittasi sredniй kalonkaniki ya'ni o'n besh dyumga ulasanglar bo'ladi o'n ikki dyumga ham ulasanglar bo'ladi nu no, o'n ikki dyumni e, yaxshi varianti bo'lsa juda yam yaxshi bo'lgan bo'lardi sizlarga ham maslahat bergan bo'lardim bu narxlar junaqa qimmat emas hozirgi kunda uch yuz ellikta atrofidan boshlanadi bular shu turishi chunki e, o'sha e, o'n besh dyumga прям ulaysizи e, e, o'sha пеshalкaga hamsaar bo'ladi chunki bu конец variant deyiladi конец o'sha kuyib ketmaydi yonib ketmaydi agar bularni конецga ulab qo'ysangiz mana bularni конецga ulab qo'ysangiz uzoqqa bormaydi чтобы ikkita uchta zakaz chiqadi уже bo'ldi yonib ketadi bu narsa bu narsa kuchliroq qilingan o'sha qarshiliklari ham baqvotroq qilingan mana kirish deyiladi shu ulab bittasini sredniy kalonkaga bittasini draver phal bo'lsa draver bo'ladi bor yo'g'i o'sha uch yuz ellik ming so'mdan atrofida boshlandi ikki donasi bu ham adashib yurmanglar donasimi keyin judayam ko'p savollar bizga keladi donasimi yoki kalonkani donasiga aytyapsizmi yo parasiga aytyapmiz kolonka har doim paraga aytilgan misol uchun bundan oldingi videolarimizda ham dinamik haqida chiqargan bo'lsak faqat parasga aytiladi ko'pchilik tushunmaydi u narsani lekin bu narsalar ham paraga yuradi mana endi eng zo'ri bombasini ko'rsatamiz juda judayam qimmat varianti va mazza qilib ishlatadigan o'sha kaеi va ham o'sha ham o'sha pishalkaga ham srедний kalonkaga ulasanglar bo'ladi lekin juda ham zo'r sifatli va uncha munchaga kuydirib qo'ymaydi buni olsanglar yaxshi tarafi yaxshi tarafi чтобы kuyib qolmaydi kuyib qolmaydi mana ko'rsatardim mana orqa taraflarini bir ko'rsatay kuyib qolmaydi уверен e, bo'lasizlar o'sha xizmatga borsanglar bo, ham e, уверен bo'lib mazza qilib ishlatasizlar bugungi kunda narxlari hozirgi kunda shu to'rt yuz ming so'mdan boshlanadi ikki donasi tayyor olasizlar то anaqaga karobkani e, e, ichiga shunday qotirib kirishda krishka средний o qo bo'ldi yetadi to'rt yuz ming so'm bu juda e, judayam yaxshi narsa nima uchun e, bu narsa kerak degan narsaga aytay mana har bitta to'yga bu siz bordingizmi bo'ldi apparatingiz kuyib boraveradi chunki srрeдний kalonkagiz misol uchun krassover bo'lmasa bu narsani qo'shishingiz shart baribir qo'yishingiz shart chunki krossover bo'lmagan taqdirda что бы среднийг низко boradi yoki pehaлk boradi pishalka высокий chastota mo'ljallangan o'zi o'shaning uchun buni olsangiz чтобы apparatingiz ham kuymaydi mazza qilib latasiz tozaliklari yaxshi bo'ladi tavsiya bergan bo'lardim bor yo'g'i to'rt yuz so'm atrofida boshlanadi bularga o'zimizda yig'iladi o'zini ustasi bor спцial mana shu do'konlarga tarqatib ketadi bu ham spet zakaz bilan keladi bu hozir do'konlarimizda bor chegaralanmagan desak ham bo'ladi nechta kerak bo'lsa sizga topib berishga harakat qilamiz ko'pbugungi videomiz sizlarga yoqdi degan umiddaman chunki juda yam bir kengroq va to'liqroq narsa tushunishga harakat qildik va barcha barchaga rahmat deymiz sog' salomat bo'lingla layklarni ayaishni esdan chiqarmanglar